Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Shuhrat Musayev. Hayot shundan iborat bo'lib qolgan ko'pchilikda. Ko'chaga chiqmaydi, muammoni oldiga bormaydi, boshqa qilmaydi, yurmaydi. U nafaqat boyagi trollar, u bizni ba'zi bir deputatlarimizga ham tegishli. Hammasi o'tiraveradi, faqat quruq gapiradi. Quruq gap, quruq gap. Quruq gap kimga keragi bor bilmayman. Yursin, qarasin. Mingta muammo kuniga. Harakat qilish kerak. Hozir agar borku, haqiqatdan ham mana mana shu ijtimoiy tarmoqda bo'layotgan narsalarga vaqtida javob qaytarilib, vaqtida shu narsani oldini olish yoki umuman mana shu ijtimoiy tarmoqqa chiqishidan oldin harakat qilish narsalarini bir yo'lga qo'ysa, menimcha yaxshi bo'lib ketadi. Prosta bizni ko'p hokimlarimiz harakat qilgisi kelmaydi, borgisi kelmaydi, o'rgangisi kelmaydi, gaplashgisi kelmaydi. Xalq bilan hukumatning o'rtasida dialog yo'q qolib qolganda. Umuman mana konkretni xalq bilan именно hukumat o'rtasida dialog yo'q qolib qolgan. Ular bir-birini bilan muloqot qilib bir-birini tushuna olmaydigan holatga kelib qolgan. Shuni ketidan juda ko'p tushunmovchiliklar, juda ko'p nohaqliklar, juda ko'p minuslar bor. Ijtimoiy tarmoqqa chiqayotgan videoni, mana negativ video deylu, qattadir bozor buzilyapti, qattadir do'kon buzilyapti, bitta anaqa bo'ldi, kommentariyga kirasan, kommentariyda prezident u deganda prezidenti gapi bo'lmayapti, prezident mamnaqa deganda prezidenti gapi bo'lmayapti. Pastdagilarni 90% prezidentga qarshi ishlayaptimi deb xulosa chiqaradi odam. Chunki boshqachasiga variant yo'q. O'ylab ko'ringlar. Shavkat Mirziyoyev chiqyaptilar. Ma'muni mamnun qillaring, ma'muni mamnun qil, ma'minga tegma, buni buna qil deyaptilar, to'g'rimi? Buni hamma ko'ryapti, televideniyada ham, ijtimoiy tarmoqda ham, hamma yerda ko'rilyapti. Lekin pastda natija bo'lmayapti. Pastda harakat nol. Juda ko'p tumanlari vashi o'lib yotibdi. Endi qaranglar. Bu masalaga kim birinchi aybdor? Kim aybdor? Chiqarilgan qonun yoki chiqarilgan qarorlar ijrosi bo'lish kerakmi? Ijroni kim ta'minlaydi? Birinchi yoqqa borish kerak. Keyin darsga ketaveradi. Umumiy qilib aytganda, mana qarang, oddiy aholi, oddiy xalq hokimiyatga borish kerak. Bechara hokimi qabuliga kiraman deb bo'lib ketadi. Bir 10 kun vaqt ketadi to kirgunicha. Kirsa muammosini aytadi, muammo biz ko'rdik shunaqa holatlarni ham, mana viloyatlarda ham boshqa bo'ldi, qilib beramiz. Hammasi cho'tki bo'ladi. Davay, yes deydi-da, bo'ldi, shu bilan ket. Keyingi yana hokim oldiga kirgunicha bir 2 oy o'tib ketadi. Nima sababdan dialog yo'qolib ketyapti xalq bilan hukumatni o'rtasida? Bir muammoni yechimini topish qiyinmi? Menimcha yo'q. Mana oddiy Abu Saxiy bozori. Abu Saxiy bozorini o'ziga borib kelindi. Bir hafta bo'ldi. Abu Saxiyga borib, odamlar to'plandi, boshqa qildigan. Kirib bordim, gaplashdik, dialog qilindi. O'rtada turib ozgina ko'prik bo'lib berdim deb olib chiqib ketdim o'sha yerdan aholini. Kecha Bekbarakaga bordim. Kechasi soat 9:30 da 200 dan oshiq odam yig'ilgan. Bizga tinchlik berishmayapti, ishlatishmayapti deb. O'tgan ham borib dialog qilib, chiroyli qilib hammasini, xudo xolasi hal bo'ladigan qilib odamlarni tarqatdim o'sha yerdan. Juda ko'p videolar ijtimoiy tarmoqqa prosta chiqarilmayapti xolos. Lekin muammolar bor, muammoni yechimini topish kerak. Yechimini topish uchun u insonlar bilan muloqot qilish kerak. Muloqot qilinmagandan keyin, dialog bo'lmagandan keyin odamlar norozichiligi kundan-kunga ko'payib boraveradi. Nimaga hokimiyatlarimizda, yo'q ichki ishlarimizda, yo'q boshqa joyda muloqot qila oladiganlar yo'qolib ketdimi? Ha? Oddiy odamlar bilan chiroyli muomala qil, opam. Ukam, nima bo'ldi? Nima darding bor?
Bana maşnaka maşnaka, mamitti mamnaka bu attı da ulayam spakoyni yapıradı. Ha böyle. Bunu aslı mamnaka, aslı munaka, bana mamitti mamnaka sabır kıptır, munaka kıber hemen. Dip etse boladı mı? Boladı. Kani? Muloqat, diyalog yo'qolib qoldi. Bir ikkita viloyatlarning tumanlari bor, boshqasi bor, bir ikkita viloyatlar bor, Narmanning, lekin qolgani vashe dabdalas. Surxondaryo bang'alayotdi. Odamni eshitmaydigan bo'lib ketgan. Hokimiyat tadbirkorga qarshi urushamoqchi bo'ladigan darajada bo'lib qolgan. Yetib bormayapti. Tepada chiqarilayotgan qarorlar pastga yetib kelmayapti-da, hamma minus tepaga boryapti. Hamma minus prezidentga boryapti. Kim yomon prezident yomon deyapti. Kim qo'ygan prezident qo'ygan deyapti. A bula pastda ijroni ta'minlamasa, pastda turib hammasi mash xalq uchun harakat qilmasa, xalqim demasa, xalqi manfaati uchun yurmasa, savol tug'iladi. Unaqa ishlaydigan xodimlarni yoki shu hokimlarni yoki boshqasini bizga keragi bormi? Keragi yo'q. Ishlasin. Birinchi o'chiribdi. Ani bir eshitgan bo'lsanglar, bir rivoyat bor edi. O'sha rivoyatni talqinidan qilib beraman-da. Poshodan qo'rqadigan odam qo'yish kerak emas ishga. Yo'q, hokim qo'yish kerak emas. Allohdan qo'rqadiganidan qo'yish kerak. Agar Allohdan qo'rqsa, hamma narsani yaxshilik uchun yaxshi tarafga qiladi. Poshodan qo'rqgan u o'ylamanglar. Xudodan qo'rqadi deb. Ular boshqa o'zining ishini qilib yuraveradi. Shu narsani to'g'ri tushunib, bilmayman, odamlar bilan muloqot qilib, kundalik muammolarni yechilishiga harakat qilib, juda ko'p joylarni muammolarini olib chiqamiz, yetkazamiz, hal qilishyapti. Lekin juda ko'p joylari bor, hal qilmaydi. Ha, bilganini qilsin, chiqaraversan deydiganlari bor. Nima sababdan shu darajada befarqlik apatiya bo'lib ketgan? U nafaqat xalq ichida, balki hukumatning orasida ham shunaqa odamlar apatiyaga uchragan odamlar bor. Ularga bir tin, oddiy xalq qiynalayotgani, oddiy xalq hozirgi kunda och qolayotgani, oddiy xalqqa anitta dorisiga puli yo'ligi, kambag'alligi, bechaskoy hayot kechirayotgani juda ko'piga pofik. Apatiyaga uchrab qolgan ular befarqlikka. A bizi xalqimiz orasida bo'lsa, u ya undan ham ko'payib ketgan apatiyaga uchraganlar. Sababi befarqmiz. Biz o'zimizni oramizda, qo'ni-qo'shnimiz mahallamizda bo'layotgan ishlarga darajada befarq bo'lib qoldik. Davlatimizda bo'layotgan siyosiy masalalarga befarqmiz. O'zimizni darajada kerak bo'lsa haqqimizni so'rab ololmaydigan darajagacha yetib borganmiz. Befarqlik. Atrofimizda bo'layotgan narsalarga befarqlik, jamiyatimizni shakllanishiga befarqlik. Mana mana shu darajaga yetib keldik. Bilmayman oxiri nima bo'ladi, nima bilan tugaydi oxiri. Просто debilizm bo'ldi konkretni. Konkretni debilizm bo'ldi. Ijtimoiy tarmoq bitta addinli respublika bo'lib qoldi. Mana eshikni ochib mashinadan tushaman, bu addinli respublika. Mana shunaqa holatga yetib keldik. Internetga kirsang, O'zbekiston bilmayman, birani o'xo bo'lib ketgan. Lekin tashqariga chiqib qarasang, tashqarida un darajada emas. Mana mashinasi chatoq. Hozirgi kunda biz faqat yomon tarafiga o'tib qoldik. Lekin yaxshilik qilgan insonni ham yoki yaxshi ish qilgan insonni ham yaxshi qildi, malades desang, bu ham bir savob. Shu narsani unutishimiz kerak emas. Biz faqat yomonligini ko'laversak, yomon deyaversak faqat yomon tarafga ketaveradi. Shu uchun yaxshi ham deb turish kerak oradi. Haligani maddohlik, maddoh bu deydigan betkinib gapiradigan trollvachchalarga-ku, vashi pasholna duvoraman, bo'ldi, boshqa ilojisi yo'q. Men shu yurt farzandiman, shu yerda yurimman, xalq orasidaman, odamlarning orasidaman. Kuniga qanaqadir muammo bilan yugur-yugurga boraman. Imkonim qadar qo'limdan kelgancha harakatdaman. Qanaqadir endi tupoy chornavoylar gapirishiga endi bilmadim, haqqi bormikan, haqqi yo'qmikan. Ular menimcha oldin erkak bo'lib olish kerak gapirish uchun. Ana keyin gapirsa
Benimki stoyut. Bilmiyorum, başkasını. Kotarılıyorken mommole, kotarılıyorken mommole, yeçimini topsa, bana hamle kadarsa de, ben yine bir gap beyslet vod mahçıydım. O ne fakat, bana ben işte, odamlaga, belki işte hükümet ki, hokumlaga, içkişlerge, minister, kim bu işin akati nazar, ben işte, Uzbekistan'ı, halkı uçun hizmet kuvvetken insanlaga. İçtimai tarmoqlarda olib chiqayotgan muammolarimizni. Ko'rasizlar. Meniki ko'riladi 100%. Ko'rasizlar. Iltimos, befarq bo'lmanglar. Apatiyaga uchramanglar. Chiqarilayotgan muammoni yechimini topsanglar, bo'ldi, yechildi desanglar, video qilib berib, qaytib tasha bersanglar, mana, malades, rahmat, mujik. Qibirdi, şu işi bitirdi de bize kaytarıp çıkaramız. Başka çeşit ilacı yok. İş muamma hal bosa, hal bugün joyniyam çıkaramız. Şuna kılıç gerek. Şuna arsan kımasay bu miydi? Bir taraflama ururu fakat yaman yaman diyoruz gerek. Muamma bağımı, muamma çıktı, muamma hal bosa, hal boldu da ben çıkarışımız gerek. Ana uçanda doğru boladı. Başka çeşit bu miydi? Bir taraflama fakat yomonini kovla urmaydi. Yaxshi tarafini ham ko'ringlar, yaxshi tarafi ham ancha. Prosta erkak bo'lib, no erkaklar uchun tan olib qo'yish kerak-da. Shu faqat yomonlik emas, yaxshilik ham bo'lib turibdi, yaxshi narsalarga ham o'zgarishlar bo'lib turibdi. Agar bu narsani ko'rmagan, bilmagan, o'zida ani mana shu joyda ham deydiganlar bo'lsa, shu harfsanlar. Xafa bo'lsalaring ham bo'lmasalaring ham. Bor, o'zgarish bor. En katta o'zgarish, en katta o'zgarish. Salla vodi deb o'tirib olsanlar, o'sha vodi o'tganingning o'zi en katta o'zgarish. Sen bilan mana chiqib gapirayotganimiz, tanqid qilayotganimiz, ochiqchasiga yurib ishimizni bitirayotganimiz bu birinchi katta o'zgarish. Qolganini shundoq bemalol aylanib ko'z bilan ko'rib chiqsa bo'ladi. Ortiqcha gapirishga gap yo'q bu yerda. Ish qilib nima bo'lsa ham trollar jamiyat shakllanib ketmasin. Olmasa sotaklarga bayroq berib sotaklarga pachinatsa qilish kerak bo'lib qoladi. Sotaklar zamoni kelmasin xullas. Erkak bo'lib tug'ildik, o'rtoq trollar. Erkak bo'lib yashaylikda, erkak bo'lib ketaylik. Maydonga kirmoqchimisanlar mard bo'lib, turqingni ko'rsatib kir. Bo'lmasa ham ikkiga urasan, dinayni qo'yasan, napravleni bo'yicha surasan. Boshqa variantlaring yo'q. Bo'lmasa kuchukka o'rnida kuchuk bo'lib vovullab yuraverasan. Rahmat. Tel beri olmayman. Fakat SMS yozasiz ko'rishamiz.